Assalomu alaykum. Turfa olam bugun sizga Indoneziyadagi Mentawai qabilasining dahshatli udumi haqida hikoya qiladi. Mentawai qabilasi hozirgi kundagi sayyoramizda saqlanib qolgan eng qadimiy qabilalardan sanaladi. Shuningdek, o'zining dahshatli odati, aniqrog'i udumi va hozir ham o'tmishdagidek sivilizatsiyasini saqlab kelayotganligi bilan ham mashhurdir. Mazkur qabilaning shunday bir udumi bor. Bu udum nafaqat dahshatli, balki vahshiyona sanaladi. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Tirik odamning tishlarini o'tkir tig'li temir bilan chopib, uni akulanikiga o'xshash qilishni. Siz ko'rayotgan rasm xuddi shu marosimdan olingan suratdir. Bu marosim Mentawai qabilasida qariyb 1000 yillardan buyon o'tkaziladi va bu majburiy hisoblanadi. Tishlarning o'tkir bo'lishi ularning nazarida bu chiroy belgisi emish. Ayniqsa yosh qizaloqlarning tishlarini vaqtida sindirish ular uchun go'zallikning yangi bir qirrasini kashf qilarmish. Shuning uchun ham qabila ayollarining aksariyat qismi marosim yakuniga borib bor tishlarini yarmidan ajratishadi. Marosim boshida turgan qo'shtirnoq ichidagi oliy darajali mutaxassisning qo'lidagi qattiq o'tmas o'tkir tig'li temir bilan bilmasdan boshqa tishlarni sindirib qo'yishi Mentawai qabilasida oddiy holat deb qaraladi. Qabila asosan baliqchilik va ovchilik bilan kun ko'radi. Ammo marosimning, ya'ni o'tkir tishlarini baliq yoki boshqa go'sht mahsulotlarini iste'mol qilishga umuman daxli yo'q. U faqat go'zallik uchun mo'ljallangan xolos. Nachora, go'zallik qurbonsiz bo'lmaydi. Ammo bu darajadagi qurbonlik shart emas bizningcha. Siz qanday fikrdasiz?